Bolalaring ahmoq bo'lsa bir xotirjam yasha olmas ekansan. O'g'lim takasaltang desam, kelinim ham qolishmaydi. Qaysi farosat bilan birovni uydagi ro'zg'orni olib chiqib ketadi. Yaramas, hozir boray, dabdalasini chiqaraman. Savdoboy boy, kuning shularga qoldimi? Non bilan choy. Bu yog'iga qatiq. Agar Manzura yonimda bo'lganida tepib osh qildirardim. Yema ichma bo'l baxil, boy bo'lishingga men kafil. Bu nima o'tirish? Dadangni biz sindirib qo'ydik. Ham oilasidan, ham onasidan ayirdik. Senda gap bor. Qanaqa gap? Xullas, men eringga bergan pullarni qaytarib oladigan bo'ldim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Rostdan ham kechirim so'radimi? Ha, bu safar samimiy gapirdi. Men ham ilonsan deb gapirib yubordim. Rostdan ham Rustam akani ahvoli yomonmikan? Ichkilikka o'rganib qoldi dedilarmi? Hech ham ichmasdilar-ku. Kimga ishonishni ham bilmaysan. Bekordan bekorga oyim tushimga kirmagan ekanlar. O'lik ko'rsang tushingda, tirik ko'rasan o'ngingda deb bekordan bekorga aytishmagan ekan. Nahotki Nodira Xalilovna mendan kechirim so'ragan bo'lsa. Uyimgacha kelibdi. Demak, rostdan ham ahvol chatoq. Vijdoni qiynalgan. Matlubaxon, meni rostdan ham anakonda deyishadimi? Yo'q. Opa hazillashdilar. Shu darajada yomonmanmi? O'zim sezmas ekanman. Yo'q, unaqa emas. Lekin ayrim paytlari oshirib yuborasiz. Bo'lishi mumkin. Lekin o'zimga bilinmaydi. Menimcha, hayot meni shunaqa qilib qo'ygan bo'lsa kerak. Odamlardan alamzada sizda, opa. Topdingiz. Bilasizmi, Matlubaxon? Hech kim onasidan yomon odam bo'lib tug'ilmaydi. Uni odamlar shu kuyga solishadi. Meni boshimdan o'tganlarni bilsangiz-da. Qiyinchiliklar odamni diydasini qotiradi. Yo, yumshatadi, opa. Bir paytlar qishloqni oddiy bir qiz edim. Kim nima desa ishonadigan. Orzuyim shaharga kelib o'qish, shifokor bo'lish edi. Lekin otam meni o'qitgisi kelmadi. Uzatib qutilmoqchi bo'ldilar. Bitta kuyov topishdi. Boyni bolasi. Lekin ichkilikka berilgan. Ba'zan giyohvandlik ham qilardi.
Nodira, Assalomu alaykum. menga qara. Nega eshik ochmading? Eshitmay qolibman. Qara, nimaga eshitmay qolasan? Ha? Men senga aytganman, ha? Ha, Seni vazifang meni kutib olish, to'g'rimi? Nega eshitmaysan? bo'ldi. O'zingiz bosing bo'ldi. Nimaga bosishim kerak, ha? Iltimos. Nimaga chiqmading? U senga qayerdan ham uylandim. Agar ota-onam majburlab uylantirishmaganida ikki dunyoda ham senga uylanmasdim. Ahvolingni qara. O'rgildim. O'rgildim sendan. O'sha kundan boshlab hayotim do'zaxga aylandi. Erim ichib kelib meni urar. Bilasizmi, unga meni qiynash, azoblash yoqardi. Shuni orasida homilador bo'ldim. Ba'zan yotib qoladigan odat chiqardim. Shuni bahona qilib battar kaltaklardi. Bir kuni uydan qochib ketdim. Uydagilaringiz indashmadimi? Nimayam deyishardi. Bilasizku, qishloqda eridan ajrashib uyga qaytib borish uyat, o'lim bilan barobar. Ota-onam meni emas, qishloqdagi gap so'zlarni ko'proq o'ylashardi. Hatto uyga qaytib borgan kunim otam menga eshikni ochmadi. Oyi. Oyi. Eshikni oching. Dadasi. Nodira keldi, eshikni ochaylik. Yo'q. Kelgan joyiga qaytib ketsin. Nimaga unaqa qilasiz? Bolamiz-ku, bekorga kelmagandir. Hozir kirib yana erini yomonlaydi. Meni kimga uzatgansalar deb video qiladi yana. O'zi bekor o'shanga qizimizni bergan ekanmiz. Ichishini bilib turib uzatdingiz. Ishing bo'lmasin. Aqling yetmagan narsaga burningni suqma. Qaynotasi brigadir, menga ancha yordam bergan. Shunda qizingizni brigadirga sotibsiz-da. Ya o'chira vazina. Qizing endi chidab yashaydi. Bolangga rahming kelmasin. Eshikni ochaylik dadasi. Dardini eshitib, keyin uyiga jo'natib boramiz. Yo'q, uyga kirmaydi. Qaytib ketsin uyiga. O'ligi erinikidan chiqadi.
Shundan beri Toshkentdaman. O'shanda endi bu uyga hech qachon qaytmayman deb chiqib ketganman. Ammam uyiga keldim, yordam so'radim. Ammam menga yordam berdilar. O'qishga kirdim. O'zim xohlaganday shifokor bo'ldim. Bolangiz-chi? Bolangiz nima bo'ldi? Bolamni dunyoga keltirdim. Keyin yaxshi ona bo'lishga harakat qildim. Kurashdim, talashdim, olishdim. Qaynona, qaynotangiz xabar olishmadimi? Hech bo'lmasa, nabirasi uchun. Ularga giyohvand o'g'lini hasrati ham yetib ortardi. O'zi boshida erim uylanishni xohlamagan ekan. Ota-onasi balki uylansa bu yo'ldan qaytar deb o'ylashgan ekan. Essiz. Bir qizni hayotini barbod qilishgan ekan. Matlubaxon, men ko'rgan narsalarni gap bilan gapirib berish qiyin. Ana o'shanda odam zotidan ko'nglim qolgan. Hatto ota-onamdan ham. Ammamdan boshqa biror kimsa yonimda turmagan. Ishonsangiz 20 yil deganda uyli bo'ldim. Uyam bo'lsa ipotekaga. Bag'rimga endi shamol tegdi. Shu paytgacha bolam bilan ijara yurganmiz. Maoshimni olib borib ijaraga to'lardim. Meni poraxo'r deysizlar. Sizlarga gapirish oson. Meni tushunish uchun meni kovushimni kiyib, men yurgan yo'llardan o'tib ko'rish kerak. Hatto Zulfiyani ham o'zini uyi bor. Eski bo'lsa ham mayli-da. Hayotim davomida odamlarga kuchli ekanligimni isbotlashga harakat qildim. To'g'risini aytaymi? Charchadim. Bo'ldi. Ko'p gapirvordimmi? Hayronman. Nimaga o'zi gapirib o'tiribman bularni? Ichim to'lib ketdi. Gapirgim keldi. Faqat Matlubaxon, sizdan iltimos, ishxonada bu gaplarni birovga aytib yurmang. Xo'p? Xo'p. Rahmat.
Shu yerdamisiz Nazokatxon? Assalomu alaykum. Nimaga bu xonaga ko'chirishdi? U yerda shaharga qaragan oynasi yo'q. Yuragim siqilib ketdi. O'shanchun o'zim iltimos qilib bu xonaga o'tdim. Nima bo'ldi, mehribonim? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Anularingiz boru, meni kuydirishdi. Topgan odamlaringiz qulib ketsin. Ko'chani o'rtasiga meni tashlab ketdi. Voy, tushuntiribroq gapiring, nima bo'ldi? Ana u eski past xizmatkoringiz. Haydovchi ham kech kelyapti uyiga, ishga. Vaqtli ketib qolishadi. Men ruxsat bersam ketasan, desam yoqmadimi shekilli. Tormoz berib mana, boshimni nima ahvolga olib keldi. Keyin ko'chani o'rtasida meni ham, mashinani ham tashab o'zi ketib qoldi. Nima bola? U bola kasal emasmi? Vanu? Yo'q, dugonam rosa maqtagandi. O'sha dugonangchi sizga atayin yomon odamlarni yuborgan. Takasaldan xizmatkorlarni boshqa turqini ko'rmay. Xo'p, nima desangiz shu. Lekin hozir meni holim yo'q. 15 kun ishlashsin. Yarim oyligini olishi bilan jo'natamiz. Berishlarga tezroq bo'lsin. Banu, meni kimga tashlab ketdingiz? Siz hech ham xafa bo'lmang. Men hali bu yerdan chiqay, ular bilan yaxshilab gaplashib qo'yaman. Suv beraymi? Yo'q, ichmayman. Banu. Siz qiynalib ketdimmi, Banu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muncha shoshding ketishga? Ishdan ham ruxsat so'rab keldim-da, tezroq narsalarni joylab kelib, yana ishga qaytib boraman. Nozik bo'laqa. Mana chiqyapman. Oyjon, narsalarni yig'ib bo'ldim. Hammasini yig'dingizmi? Yo'q, bir ikkita narsalarim qoldi. Keyin olib ketarmiz. Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin biz ham ko'chamiz. Shunga iloji boricha hamma narsangizni tezroq olib keting. Bu yerda hech narsangiz qolmasin. Xo'p bo'ladi, oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, oyi, biz ketdik. Borib turing, xo'p? Bo'pti. Yaxshi o'tiring. Sen kelib tur. Anu ilonchang kelmasa ham. Siz ham borib turing, xo'p? Xolam ham olib keling. Xo'p. Bo'pti. Yaxshi bor. Ilonchayam zo'rg'a turgan ekan-da. Mayli. Ketsin. Biz siz bir yashab ko'rsinchi. Bir kun kelib qaynonani qadriga yetadi. O'g'lim ham ilonchani oldiga tushib ketaverdi-ya. Onam ekan deb tuzukroq xayrlashmadi ham. 22 yillik umr. Sodiq Turg'unovich, ishga borasizmi? Banu, borishim kerak. Ish siqilib yotibdi. Uni ustiga ishxona yonimda siz ham yo'q. Hammasi o'zimga qolib ketdi. Bo'psan, haydovchi chaqirib keldim.
Tez kunlarda chiqaman. Yoningizda bo'laman keyin. Banu, rosa o'riz bilinyapti. Ayniqsa, choylaringizni sog'indim. O'shani xumor qilyapti. Agar qiynalayotgan bo'lsangiz, mayli ishga chiqaman. Men ham sizni sog'indim, yoningizda bo'lsam deyman. Yo, siz avval oyoqqa turib oling. Meni qadrlashingizni bilaman. Ammo juda ham asabiysiz. Arzimagan narsalarga siqilyapsiz. Ey Bonu, meni sizdan boshqa kimim bor? Meni jahlim chiqib ketsa, dunyosiga o't qo'yishga tayyorman, bilasizmi? Ammo negadir siz oldingizda yosh bolaga aylanib qolaman. Bilaman. Buni muhabbat deydi azizim. Bilasizmi, shu yoshimda sevib qolaman deb hech o'ylamagandim, Banu. Mayli Banu, men boray. Hayda jo'm kelib qo'ygan bo'lsa kerak. Ha, biror narsa kerak bo'lsa aytib qo'ying. Ha. Xo'p, Sog' bo'ling. yaxshi yetib oling. Ha. Sevib qolganmish. Toppa. Bir oyog'ing go'rda tursa-yu, sevgi deysan. Voy, buni kasal deyishganda meni kasal qilib o'ldirmasa bo'ldi. Toppa. Bolaga ham ishonch yo'q. Ikkita ahmoq bir bo'lib nima qilgani o'zi Xudo biladi. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum Keling. assalom. Qo'rqib ketdingmi, kuyov? Nega qo'rqaman? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Tinchlikmi? Ofisga kelib qolibsiz? Seni choyxonaga chaqirsam ham bo'lardi. Ammo ovora qilgim kelmadi. O'zim kelaverdim. Xush kelibsiz. Juda ham xush kelganim yo'q. Tinchlikmi, nima gap? Men senga bergan pullarimni qaytarib olish uchun keldim. Tushunmadim, bu nima deganingiz? Qanaqa qilib qaytaraman? Axir ularni biznesga tikib qo'yganman, xabaringiz bor. Unda loyihani sotamiz. Nima? Kimga sotamiz? Unisi bilan meni ishim yo'q. Xaridori chiqib qolar. Hozir hech narsaga tushunmayapman. Siz meni pichoqsiz so'ygani keldingizmi? Qanaqa tushunsang, shunaqa tushungur. Men pulimni qaytarib olganda keldim. Gap tamom. Vassalom. O'yindan chiqaman. Endi kech. Men bilan birga bir o'yinga kirib bo'lgansiz. Ortga yo'l yo'q. Har doim ortga yo'l bo'lgan. Senga 2 kun muhlat beraman. Yo pulimni qaytarasan, yo bo'lmasa... Nima yo bo'lmasa? Nima qilasiz? Yomon bo'ladi.
Ana endi ko'ramiz kuyov bola. Nima o'ylab toparkansan? Nima bo'ldi? Eringni tuzlab chiqdim. Turgan joyda o'tira olmay qoldi. Endi nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Sotadi. Men ham, u ham daromadga kiramiz. Hali loyiha tugamasdan turib foyda beradi. Mana buning nomini biznes deyiladi, qizim. Erim bu loyihani o'lsa ham sotmaydi. Sotadi. Ering shuncha pulni qaytara olmaydi. Qayerdan ham o'zi sizga aytdim-a, dada? Qayerdan ham o'zi shu ishga aralashdim? Nima, afsuslanyapsanmi? Yo'q, endi nima bo'ladi deyapman-da. O'ylama. Ering bizga bosh egadi. Qani, hayda ketdik. Said, Labbay. xonaga suv olib kir. Xo'p. Afzalboy. Qaynotangizni ko'rdim. Tinchlikmi? Tinchlik. Keling. O'zingizni sog'lig'ingiz joyidami? Qaynotam hamma yo'llarimni yopib ketdi. Bergan pullarini so'rayapti. O'yindan chiqmoqchimish. Qonuniy haqqi bor. Yo'q. Kontraktga qo'l qo'ymagan. Shunchaki og'zaki kelishuv bo'lgan. Bo'ldi. Ha, unda siz ham qaytarmang. Qaynotamni ko'chada shunaqa tanishlari bor. Ular ziyon yetkazib ketishdan ham tap tortmaydi. Ko'chani odami deng. O'zim ham hayron bo'lgan edim. Bu qariya shuncha pulni qayerdan oldi deb o'ylab yurgan edim. Eng yomoni xotinim ham bu ishga aralashgan. Hamma gapni otasiga yetkazib turibdi. U menga emas, otasiga yon bosyapti. Ikki o't orasida qoldim. Afzal aka, Rahmat. Bir narsa deyish qiyin. Yoki rostdan ham bu loyihani sotuvga qo'yamizmi? Kallam ishlamay qoldi.
Ha. Mabodo bu ishlarda Sodiq Turg'unchi qo'li yo'qmikin? Bo'lishi mumkin. Qani men bir surishtirib ko'raychi bo'lmasam. Agar rostdan ham shunaqa bo'lib chiqsa, men ularni kechirmayman. Afzalboy, qaror qilishga shoshilmang. Tushunmadim. Nimadir taklifingiz bormi? Bor. Men hozir qaytaman. Siz yurak dori ichib oling. Yurak dori. Keldingizmi? Keldim. Shu sasuvchanlik kiyimlarni yuvishim qoluvdi. Jonimga tegib ketdi. Yuvma. Men ham kalitni basharasiga otib keldim. Voy, yo'q-e. Mashinangga ham o'zingga ham dedim. Boplabsiz. Bunaqa ishlar-chi? Bizga to'g'ri kelmas ekan. Uyga ketamiz. Ay, xudoga shukr. Lekin Oyjondan gap eshitamiz. Bir-ikki baqiradilar, urushadilar. Bo'ldi. Boyam ko'rdingiz-ku, chol menga nima qiliq qildi. Bularni yuvib qo'ymasam bo'lmaydi endi. Miya sayniga. Hech kimga kerak emas o'zi u odam. Puli bo'lgani uchun odamlarchi deydi. Lekin biz chidashga majbur emasmiz. To'g'ri aytasiz. Menga o'tkazib qo'ygan joyi bormi? Shuni ayting. Basharing qursin seni. Voy! Oyjon? Nimaga cholni ko'chani o'rtasida tashlab kelding? Va alaykum assalom, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Kuyov yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Farhod ketdimi? Ketdi. Hozir kuzatib bordim. Bir onam edi deb tuzukroq xayrlashmadi ham. Mayli, opa, siqilmang. Qadringizga yetib hali qaytib keladi. Juda ham yomon ahvoldaman. Kelin bo'lib tushganiga hali hech qancha bo'lmadi-yu. O'g'limni olib chiqib ketdi. Opa, mayli qo'ying, qo'sha qarisin. O'g'lingizni berdingiz bo'ldi. Yaxshisi, men sizni oldingizga boraman. Aylanib kelamiz. To'rt devorni ichida siqilib ketgandirsiz. Ajoyibsan-da. To'g'risini aytsam, hech kimni ko'rgim kelmayapti. Xafa bo'lma. Yo'q, opa, hozir boraman. Kiyinib tayyor bo'lib turing. Suv bo'yiga borib o'tiramiz. Mayli. Oya urushormay? Rahmatning o'z sholingizni urib o'ldirib qo'ymaganimga asabimga tegdi. Nima qilishim kerak edi? Hassasi bilan uradimi? Bular bo'lmasiga jahl qilaveradi, javraveradi. Oyjon, siz o'zi kasalxonada yotibsizmi? Har 2 soatda kelib ketyapsiz. Nima ishingiz bor?
O'zi hammasini siz boshladingiz. Necha marta aytdim? Eringizni vohli-vohli uyg'oting deb. Ishga vohli borsin dedimmi? O'zingiz ham uxlab yotasiz, bu ham uxlaydi. Oyijon, biz o'ylab ko'rdik. Puli ham, ishi ham kerak emas. Biza ketamiz. Ayting. Voy, astag'firulloh. Bizga bunaqa ish to'g'ri kelmas ekan, oyi. Ha, to'g'ri. Sizlarga faqat onani topganini yeb, mazza qilib uxlash to'g'ri keladi. Qo'llaringdan hech vaqo kelmaydi. Oyi, endi pul topaman deb o'lib ketishim kerakmi? O, yaramas. Kallani ishlat. Yaxshi gapir. Dodam qilib pulini olmaysanmi, a? U odamga chidab bo'lmaydi. Oyi, qarang. Oladiganingizni olib bo'ldingiz. Endi ketaylik. Qali bor. Olganim kamlik qiladi. Yana ozgina chidasak, ana keyin ketamiz. O'zi qo'llaringdan hech balo kelmaydi, yana hunar chiqarganlaringga o'lamanmi? Ha, turing yana tepamda g'udayib. Boring kofe qiling. Davleniyam oshirdingiz. Qo'lingizdagini ham soling kir mashinaga. Mundoq bosib qo'ying ana tugmachasini. Oyijon, undan ko'ra tirnoqlaringizni olib tashlang. Xotining ham o'zingga o'xshagan, palakat. Mashinani olib kelishdimi? Ha, olib kelishdi. Yaxshi. Undan keyin Nazogatxon namli degan choy bor-ku? Ha. O'shandan namlagin. Yana nima xizmat? Haligi oylik maosh xarajatlari bor-ku, hisoboti bor-ku. O'sha xonamga olib kirgin. Xo'p bo'ladi. Bor. Rostdan ham qaraganimda menga nima kerak? Bir kosa shirin ovqat bilan qornim to'ysa, yonimda Nazogatxon bo'lsa bo'ldi-ku. Bu yerda siqilib o'tirishimmi nima keragi bor? Ish deb o'zimni oldirib qo'ydim. Dam olay yotsam bo'lmasmidi? Sodiq Turg'unovich, olib kel. Namuncha qolib ketding? Marhamat. Siz aytgan choy. Nima balo olib kelding? Namuncha bermasa buning. Ko'nglim ozib ketdi. Choy bu, o'zingiz aytgan choy. Bo'lmaydi bu. Yo'qot. Bu nazokat deganlari choyga nimadir qo'shib bersa kerak. Sodiq Turg'unovichni o'rgatib qo'ygan. Ish qilib narkotik qo'shib bermayotgan bo'lsa bo'ldi. Beg'ara, nimaga bizlab turibsan? Bor. Nazogatxondan so'ragin. Sodiq Turg'unovich, adashmasam siz choy emas, boshqa narsa ichyapsiz. Valdirama, men bilaman nima ichayotganim, tushundingmi? Bor nazokatdan so'ra. Aqlli. Xo'p. Bor. Hujjatni ham olib kirgin. Xo'p bo'ladi. Tavba qildima. Senlarni-ya. Xudoyim. Aniq bu cholni ishi. Qaynatamni chol aynitgan.
unga katta pul va'da qilishgan. Menimcha ham shunaqa. Qaynatamga endi qanaqa qilib qaytaraman pulni? Pullar hammasini ishlatib qo'yganmisiz? Yo'q, yarmi turibdi. Yarmini ishlatmay turgan edim. Qiziq. Nimaga hammasini ishlatmadingiz? Bu odam fikridan qaytib qolsa nima qilaman deb turuvdim. Mana o'sha kunlar kelib turibdi. Hamma xarajatni xaridorlarning pullaridan qilib turgandim. Demak, sotilayotgan xonadonlar qurilishi xarajatlarini yopyapti, shunaqami? Shunaqa. Ha, ishchilar haqqini ham xomashyoga to'lagan puldan yopyapmiz. Lekin hamma xarajatga ham chiqara olmayotgandim. Menga ozgina vaqt kerak. Hech bo'lmasa shu bir oy muhlat berganda edi. Men o'sha pulni topib bergan bo'lardim. Lekin qaynatam menga 2 kun vaqt berdi. Atayin burchakka siqib ketdi. Dushman ham qilmaydigan ishni qilib ketishdi. Xullas, ortimdan xanjar suqishdi. Endi nima qilaman, bilmayman. Shuncha pulni qayerdan olaman endi? Bank ham shuncha pulni menga bermaydi. Biron marta bankdan qisqa muddatga pul olmaganman. Uni ustiga foizlar ham katta. Foyda chiqara olmaymiz. Topganimiz faqat foizga kirib ketadi. O'sha pulni men beraman. Oldingizga xushxabar bilan keldim. Sizni qo'lingizdan kelishini yaxshi bilardim. Men ham boshdan aytib qo'yay. Hech kimga uy berilmaydi. Qaynatangiz o'rniga. Mana men siz bilan hamkorlik qilaman. Hozir ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Bunaqa hazilni ko'taradigan ahvolda emasman. Rustam akaga rahmim kelyapti. Borib xabar olib kelamizmi? Juda ham chiroyli joy ekan. Maqsadingga erishdingmi? Farhod aka, bo'ldi qiling. Mehr berib boqqan bolamni tashlab chiqib ketishini hazm qila olmayapman. Bu dunyoda hech narsa bizniki emas. Hammasi ketadi. Afzalni ofisiga borib kelamiz. Bu yerda nima qilamiz? U bola tezroq jon berishga yordam beramiz.